Tinçliyim mi dadası? Keyfiyetiz yok. Hamdam aka kasalxonaga tushib qopti. Voy. Nima bo'pti? Infarkt. Voy o'lmasam. Nimadan bo'pti? Ko'rgani bormaysizmi? Shuncha gapdan keyin a? Qanaqa gap? Ya, hali xabaring yo'qmi? Yo'q. Ana, qizingdan so'ra. Hamda makan nimaga infarkt bo'lganini ham u juda ham yaxshi biladi. Tushunmadim. O'zingga shukr, Alloh akbar. Dadasi, choyingizni ichib oling oldin. Ichdim. Lola, nima gap o'zi? Dadang nima deyapti? Gapir, tinchlikmi? Tinchlik, oyi, tinchlik. Hammasi yaxshi. Hech unaqaga o'xshamayapti-da. Dadangni qovog'idan qor yog'yapti. Ularni nima deb xafa qilding? Hech nima deganim yo'q. Yolg'on gapirma. Rustamga achchiq qilib yurganingni bilaman. Nima seni deb oilalarimiz yaxshi yomon bo'lish kerakmi? O'g'li senga uylanmasa, dadang do'stidan ketish kerakmi? Balkim senda ko'ngli yo'qdir. Nima qilasan bola bechorani qiynab? Suymaganga suykalma. Suykalayotganim yo'q. Shunchaki qasdimni olyapman. Shu paytgacha meni o'yinchoq qilib yurgandi u. Aldagani uchun uchimni olaman. Nima? Unga hamma narsa mumkin u, bizga mumkin emasmi? Nimaga erkaklar o'sha yoqdan bu yoqqa sakrab yuradi-yu? Biz bechora ayollar qachon bizni shoqqa kelar ekan deb kutib o'tirishimiz kerakmi? Oye, hozir zamon boshqa. Biz 2020 yilda yashayapmiz. Balki o'tgan asrda siz ayollar jim o'tirgandirsizlar. Eringizni yuziga ham qara olmasdan. Lekin hozir unday emas. Biz teng huquqlimiz. Ularni bizlarga xiyonat qilishga nima haqlari bor? Kim ularga bunday vakolatni berdi? Nima, ularni shoxi bormi? Yo'q, oyi, men unga xiyonat qilmoqchi emasman. Qilmayman ham. Men baribir bir kun Rustam akaga turmushga chiqaman. Lekin ungacha uni xor qilib, qilgan ishlariga pushaymon yedirib, keyin erga tegaman.
Bilib qo'ysin. Biz ayollar erkaklar qo'lida qo'g'irchoq emasmiz. Istaganda kelib o'tib ketadigan. Biz mustaqil insonlarmiz. Kerak bo'lsa ularni qo'limizda o'yinchoq qilib o'ynatamiz. Qizim, sen nimalar deyapsan? Esingni yeb qo'yibsan. Yegan bo'lsam yegandirman. Hozir rostdan emas xushim joyida emas. Lekin aqlim joyida. Atrofimda nimalar bo'layotganini ko'rib tushunib turibman. Shunchaki ba'zi birovlarni aqlini kiritib qo'ymoqchiman. Chunki ular aqllari bilan emas, hissiyotlari bilan ish qilyapti. Hissiyotlarini jilovlay olmadi. Men isyonim faqat o'shalarga, boshqa birovlarga emas. Iltimos qilaman. Xavotir olmang. Menga ishoning. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Jabrlanuvchining qorin qismiga bir marta pichoq urilgan. Hozir koma holatida jonlantirish bo'limida yotibdi. Ahvol og'ir. Hozir tergovni boshlaganmiz. Akangiz ma'lum vaqt bizning nazoratimiz ostida qoladi. Bizni savollarimizga javob berishiga to'g'ri keladi. Ularning xavfsizligi bizning bo'ynimizda. Ular bilan ko'rishsam bo'ladimi? Ish sudga oshmaguncha sizlarni ularning yoniga kirita olmayman. Faqat ular bilan advokat ko'rishishlari mumkin. Biz advokat yollamoqchimiz. Dadam aytdilar. Bunga huquqingiz bor. Agar boshqa savolingiz bo'lmasa, men ishlarim bor. Rahmat sizga. Bo'ldi, siqilma. Qani yur. Endi nima bo'ladi? Qadir aka. Kim akamga tuhmat qilgan bo'lishi mumkin, Qodir aka? Kim ularga dushmanlik qilyapti? Sezib turibman, ularga bo'xton qilishyapti. Ular hech kimni pichoqlamagan. Men akamni juda yaxshi bilaman. Umrlarida birovga pichoq o'qtalmaydi. Chumoliga ham azor bermaydi. Qanday qilib Sardorni pichoqlashi mumkin? Bu aqlga sig'maydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom.
Men tuman ichki ishlar bo'limi tergovchisi mayor Xudoyorov bo'laman. Siz Sardor Rahimovga kim bo'lasiz? Do'stimi? Ismim Qodir. Uni uyiga qachon kelgansiz? Bo'lib o'tgan voqeani qachon ko'rib qoldingiz? Bugun soat 3:30larda. Unga ish bilan bir qo'ng'iroq qilgandim, ko'tarmadi. Keyin uyga borib qarsam, shoh bo'layotgan ekan. Darhol tez yordamga qo'ng'iroq qildim. Do'stingizning biror dushmani bormi? Unga adovati bor, shunga o'xshash odamlarni tanirmidingiz? Ha, bilaman. Kim? Qaynakam. Azamat. Azamat Murodov. Shokir Hamidovichning o'g'li. Ular avvaldan bir-biriga dushman. Keyin men Sardorni tez yordamga olib chiqib ketayotganimda Sardorning uyining orqasida Azamatni turganini ko'rdim. Menimcha, gumonim shundan. Ilgari ham oralarida ko'p janjal bo'lgan. O'zim guvohi bo'lganman. Azamat Sardorni o'ldiraman deb bir necha marta tahdid qilgan. Tushunarli. Alo. Zudlik bilan Azamat Murodovni topinglar. Uning uy manzili, u haqidagi ma'lumotlarni yetkazing. Balki uni rostana makang pichoqlagandir. Yo'g'e. Nimalar deyapsiz, Qodir aka? Bu narsa bo'lishi mumkin emas. Men sizga aytayapman, akamni yaxshi bilaman. Hech qachon bu ishni qilmaydi, qila olmaydi ham. Nimaga endi qilmasa ekan? Axir u otangni kasod qildi. Pullarni esa olib qo'ydi. Shunga o'chini olgan. Yo'q. Akam unaqa emas. Mushni ham jahli chiqsa sherga aylanadi. Yaqinda zavodga kelgandi. U bilan gaplashgandim. Sardorni topsam sog' qo'ymayman degandi. Yo'g'i. Ha, kim bilsin, ko'rib qolgan bo'lsa, jahl usulida pichoqlab qo'ygandir. Axir Sardorni ham fe'lini bilasan. U ham otdan tushsa yegirdan tushmaydiganlardan. Nahotki. Nahotki akam shu ishni qilgan bo'lsa. Yo'q. Ishonmayman. Ularni bu ishni qilganiga umuman ishonmayman. Qodir aka o'zingiz akamni bilasiz-ku. Bola yaxshi ekanmi, doktor? Hozir bilamiz. Yaxshi rivojlanyapti. Suvlari ham yaxshi. Aniqmi? Ha. Asosiysi tushish xavfi yo'q. Siz hozircha bolani ehtiyot qiling. Xo'p. Hozir sizga Nilufar, men sizga mumkin-mumkin emas bo'lgan narsalarni yozib beraman. Xo'p. Xo'sh. O'g'il dedimi? Alo. Assalomu alaykum, Kenaya. Yaxshimisiz? Ha, rahmat. Kenaya. Tinchlikmi? Akamni qamab qo'yishdi. A? Nimalar deyapsiz? Hech narsani tushunmayapman, tushuntiribroq gapiring. Ha, hozir mahkamadan kelyapmiz. Nimaga qamashadi? Kim qamaydi? Nima uchun? Odam o'ldirishda ayblashayotgan ekan. Nimalar deyapsiz, Iroda? Biz ham hayronmiz, Kenaya. Sardorni tanirmidingiz, yasin otasi? Ha, tanirdim. O'shani pichoqlab ketishibdi. Shunga akamdan ko'rishyapti. Shunga akam qamoq qo'yishibdi. Olamda uch xil ablah bor. Sodda dil, ya'ni o'z razilliklarini yuksak ezgulik deb ishonadigan ablahlar. O'z razilliklarini bila turib, shu razillikni baribir qila turib, bir oz oriyati qo'zg'aydigan ablahlar.
Ve nihayet şunchaki onadan tuğma tuğulgan ablaqlar. Men mana şu üçüncü toifaga kiraman. Onadan tuğma ablaq bo'lib tuğulgan bo'lsam kerak. Ey Alloh, bu ne ko'rgilikki, o'zim qazigan choqqa o'z farzandim tushsa, bu ne savdoki ota qilgan jinoyatiga o'g'il javob bersa. Zalolatda qoldim. Hech qanday og'ir jazo yo'qki, insonni o'ziga vijdoni chiqaradigan jazodan bo'lak. Aybdor uchun birinchi jazo ham mana shu o'z vijdoni oldida o'zini oqlay olmasligi. Men hech nima bilan o'zimni oqlay olmayman. Men qotilman, men ablahman. Ko'z oldimda o'g'limni qo'liga kishan solib olib chiqib ketishdi. Men bo'lsam ularni to'xtata olmadim. Axir o'g'limda ayb yo'q edi. Sardorni men o'ldirdim-ku. Ey odamlar, Sardorni men o'ldirdim. Uni men o'ldirdim. Meni qamashingiz kerak. Meni qo'limga kishan solishingiz kerak edi. O'g'limda hech qanday ayb yo'q. Ha. Nega to'xtab qolding? Nega to'xtab qolding? Yurmaysanmi? Borib aybingni tan olmaysanmi? Qo'rqyapsan. Nima bo'ldi? Yur. Ya Alloh, bu ne jur'atsizlik. Undan ko'ra jonimni olib qo'ya qolsang bo'lmaydimi? Odam o'z qilmishini oqlash uchun bir sababdan boshqa har qanday sababni topadi. O'z jinoyatlarini oqlash uchun bir bahonadan boshqa har qanday bahonani topadi. O'z tinchini ta'minlash uchun bir vajdan boshqa har qanday vajni topadi-yu, faqat qo'rqoqligini o'ylamaydi. Men qo'rqoqlik qildim. Qo'rqoqlik. Yo Qodir egam, meni kim qilib yaratding? Odam ato naslidan qilibmi? Yo bir boshqa mavjudotdanmi? Kim qilding-u, kim bo'ldim? Yo Rabbil olamin. Oyi. Ha, qizim, tinchlikmi? Azamat akam. Azamat akamni qamab qo'yishibdi, oyi. Nima? Qamab qo'yishibdi? Ularni qamab qo'yishibdi. Voy, nimaga qamashadi? Anu, odam o'ldirganlikda ayblashyapti ekan. Voy, kimni o'ldiradi? Anu, Sardorchi. O'shani o'ldirib ketishibdi. Kim u? Anu, Jasurjon dadasi bor-u. Voy, shura. Oyi, endi nima qilamiz? Azamat akamni qanaqa qilib qutqaramiz, oyi? Voy, shukrlarim bormi ya? Oyi, ularni qutqara olmasak nima qilaman? Siqilma qizim, tez yetib kelgin, gaplashamiz. Kela qol. Bo'pti, xo'p. Iroda, men bir joyga borib kelishim kerak. Sen dadangni oldida bo'lib tur. Xo'p, tinchlikmi? Zavodda ishim bor edi. Tez kelaman. Xo'p, yaxshi aytib oling. Xo'p, xo'p. Ha? Mastura. Ha, dadasi? O'g'ling qani? Uyga borib kelay deb ketgandi. Kelsa meni oldimga kirsin. Unda gapim bor edi. Xo'p, dadasi, aytaman. Kesin kelishi bilan aytaman. Yoningizga kiradi. Yaxshi.
Shabnam. Ha, aka. Valiki masalan, yaxshimisan? Oyim qani? Oyim. Dadam yonlardilar. Yaxshimilar? Bo'ladi, ancha yaxshilar. O'g'lim keldingmi? Keldim, oyi, yaxshimisiz? Dadam yaxshimilar, ahvollari yaxshimi? Xudoga shukr, yaxshi. Dadang seni so'rayotdilar. Tinchlikmi, nima gap ekan? Bilmasam. Kesa aytgin, yonimga kirsin dedilar. Xullas, oyi, men uyni sotuvga qo'ydim. Sotuvga? Shunday qilmasam bo'lmasdi. Muammolarimizni hal qilishimiz kerak-ku. Mayli bolam, oxiri bahayr bo'lsin. Mayli, men dadam oldilariga kirib chiqay. Sizlar o'tirib turinglar. Xudoga shukr. Assalomu alaykum dada. O'g'lim. Yaxshimisiz? Keldingmi? Ha, keldim. O'zingiz tuzumisiz, hech qayerga bormayaptimi? Ha, bo'ladi. Shu paytgacha hech bezovta qilmagan bu yuragim 60 ga chiqqanimda o'zini borligini bildirdi. Yo'q. Ilohim bundan keyin sezdirmasin dedi. Hali ko'rmagan deb o'p ketasiz. Men aytdi deysiz. Ha, aytganing kesin bolam. Endi qarichilikda bolam. Qo'ysiz-chi dedi. Hali yoshsiz-ku. Senda bir gapim bor edi o'g'lim. Gapiravering dedi. Men sendan uzr so'ramoqchi edim. Nimaga? Senga ishonmaganimga. O'g'lim. Biz Rasul bilan qadrdon edik. Yoshlikdan. Xuddi meni jigarimday bo'lib ketgan edi. Lekin baribir hech kim o'z tug'ishganingdek bo'lmas ekan. Ertami, kechmi, begona baribir begonaligini qilar ekan. Rasulam menga begonalik qildi. Men aldandim o'g'lim. Qattiq aldandim o'g'lim. Ishongandim unga. Lekin ishongan odamlarim hammasi meni aldab ketdi. Men afsusdaman. Qattiq afsusdaman o'g'lim. Seni onangni Shabnamni oldida qattiq xijolatdaman. Nimaga unaqa deysiz dedi. Siz qilishingiz kerak bo'lgan ishni qildingiz. Bilmadim, bolam, bilmadim. Dada, biz insonlar hammamiz ham xato qilamiz. Aytishadi-yu. Hech bir ish qilmaydigan odam xato qilmaydi deb. Sizni bu yerda hech qanday aybingiz yo'q. Birinchi o'rinda hozir sog'lig'ingiz haqida o'ylang. Boshqa narsa haqida umuman o'ylamang. Bu yog'ini menga qo'yib bering. Mana ko'rasiz, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Aytganing kelsin, bolam. Mumkinmi? Assalomu alaykum. Mumkinmi? Keling, o'tiring. Mana, yoki assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Sardor o'ziga kelmadimi? Yo'q hali. Jonlantirish bo'limida. Hali o'ziga kelgani yo'q. O'zini ahvol qilay. Hozircha bir narsa deya olmayman. Bu yo'q endi xudodan. Ko'p qon yo'qotgan. Bizga olib kelganingizda ahvoli ancha og'ir edi. Taxminan qanchalarda o'ziga kelishi mumkin? Kim bilsin, balkim bir haftalarda. Balkim bugun erta oyoqqa turib ketishi ham mumkin. Hammasi organizmga bog'liq. Asosiysi biz qo'ldan kelgancha hamma ishni qildik.
Endi faqat kuchdan boshqa choramiz yo'q. Tushundim. Xo'p, bu yerdagi ishlar nima bo'lyapti? Jinoyatchini topishdimi? Hozircha aniq bir gap yo'q. Lekin gumonlanuvchi bor. Tergov ketyapti. Balkim o'zi tuzalib ketsa, nima bo'lganini o'zi aytib berar. Baribir uni bu ahvolga kim solganini o'zidan boshqa hech kim bilmaydi. To'g'ri. G'am yemang, topiladi. Ha, uni ko'rsam bo'ladimi? Hammayli. Faqat tez kirib chiqing. Xo'p. Rahmat. Sog' bo'ling. Salima, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Agar bo'sh vaqtingiz bo'lsa, bir xonamga kirib keta olmaysizmi? Yordam qiling, o'g'limga. O'g'limni olib chiqing. Menda qop ketmaydi. Hech nimaning hojati yo'q, Shokir Hamidovich. Axir bu ishimiz. Durdonani sizga nima zarari tegyapti? Tinch qo'yasizmi o'sha qizni o'zi? Kim? Kim uni tinchini buzyapti? Salimaxon, men uni ishga qaytarmoqchiman. Jinoyatchi voqea joyidan qochib ketgan. Oradan 1 soat u 15 daqiqa o'tgandan keyin jabrlanuvchining yaqin do'sti Azamat. Ana endi bo'lgan voqeani menga bir boshdan gapirib bersangiz.